1972 yılı akışlık olim bir uz xodimlari bilan viruslar ve mikroorganizmlarni bir-biriga bog'liq probirkalarga solib DNKsini olish natijasida gen injeneriyasiga asos solinadi. Bugungi fan va tarix ko'rsatuvida O'zbekistonda gen injeneriyasi bilan bog'liq ilmiy tadqiqotlarni amalga oshiruvchi markaz O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Genomika va Bioinformatika markazining yaqin tarixi va bugungi to'xtalamiz. Genomika Bioinformatika Markazi 2012 yil 18 aprel tashkil topgan bo'lib, 3 ta tashkilotda qoshida, ya'ni Fanlar Akademiyasi, Qishloq xo'jaligi vazirligi va UZ paxta sanoati qoshida tashkil topgan. Endi umuman genomika, molekulyar genetika tarixini qaraydigan bo'lsak, 82 yildan boshlangan, ya'ni ilm fan rivojlanish natijasida molekulyar genetika rivojlanish natijasi butun dunyoda gen muhandisligi, ya'ni gen injeneriyligi rivojlana boshlagan. Ana o'sha paytda akademik Obid Sodiqovich o'zlarini tashabbusi bilan O'zbekistonda ham gen muhandisligi, gen injeneriyligini rivojlantiramiz deb 82 yil Yargan kimyo institutida laboratoriya ochildi. Mana shu laboratoriya ochilishi bilan shu gen muhandisligi, genetik molekulyar genetika yo'nalishiga turtki bo'lgan. O'sha paytda bizni domlamiz Abdusattor aka Abdukarimov shu laboratoriyaning mudiri bo'lib, o'sha yerda ilmiy guruh tuzib ishlar boshlandi. Gen muhandisligi texnologiyasi, bir hujayradan o'simlik olish va uni o'sha o'simlikni o'stirib galagacha oborish texnologiyasi ko'rsatilgandan keyin genetik institutda 92 yil tashkil topdi. Bunga bizni rahbarimiz Abdusattor Abdukarimov direktor bo'lib 92 yildan bu institut oldingi Sanif institutini asosida tashkil topdi. Akademik To'raqulov, akademik Ibragimov, akademik Obid Sodiqovich, akademik Jo'razimboyevich. Mana shu akademiklarimiz genetika fani, o'sha molekulyar genetika rivojlanishi, bundan tashqari molekulyar genetika rivojlanishida Bekoy Bekovich. Mana shu akademiklarimizni ta'kidlab o'tishimiz kerak. Bu akademiklarimiz o'sha davrda mana shu yangi yo'nalishi ochilishida, yangi yo'nalishi rivojlanishida katta turtki berishgan. 92 yil genetik institut tashkil topgandan keyin u davrlar qiyin edi. O'sha qiyin davrlarda ham bu yangi institut tashkil qilinishi va pullar ajralishi bo'lgan. Keyin 96 yilga kelib bu institut eksperimental biologiya instituti bilan qo'shilib, genetika va eksperimental biologiya instituti bo'ldi va shu yerda 98 yil 99 yilda ya'ni molekulyar markerlar to'g'risida eng yangi направление ochila boshladi va 2001 yilda bizni yana bir ustozlarimizdan biz akademik Ibrohim Abdurahmonov mana shu laboratoriyaga kelib Amerikadan masterlik diplomini olib kelgandan keyin yangi yo'nalish, ya'ni paxta genomikasi yo'nalishi rivojlantirilib boshlandi. Genetik injeneriya molekulyar genetika sohasi bo'lib, o genlarning tabiatda uchramaydigan birikmalarni genetik va biokimyoviy usullar yordamida yaratish bilan shug'ullanadi. Genomika o'zi o'simlik yoki hayvon yoki mikroorganizmlarni to'liq RC ma'lumotlarini o'rganadi. Dastavval 1900 yillarda genetika fani rivojlangan va olimlar genlar yoki allellar bilan ishlash boshlashgan. 2000 yillarga kelib genom sekvenatorlari paydo bo'lgandan keyin, demak, odamlar bemalol o'simliklar yoki hayvonlar, umuman organizmlar genomini tadqiq qilish imkoniyatiga ega bo'ldi. Zamonaviy texnologiyalar bizga genomlarni
Ya'ni bitta organizmdagi to'liq irsiy ma'lumotni o'rganish imkoniyatini ochib berdi va mana shu orqali biz bir paytning o'zida yuzlab o'simlik, hayvon yoki mikroorganizmlar genomlarini tadqiq qilishimiz mumkin va muammoni yechishni ertaroq hal qilish imkoniyatimiz bor. Ya'ni biror bir belgi ilgari faqat birorta gen tomonidan yondashuv bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda bir nechta genlar yoki bir nechta xromosomalar bitta genni yuzaga chiqarish imkoniyati bor va mana shuni genomika fani doirasida ko'rib chiqish imkoniyati bor. Bu esa seleksiya jarayonlarini bir nechta yillarga qisqartirish imkoniyati bor va unga sarf qilinayotgan xarajatlarni ham qisqartirish imkoniyatini olib keladi. Markazda g'o'zadagi avloddan avlodga ko'chib o'tadigan gen turlari to'plami topilib, assotsiativ kartalashtirish usuli orqali dunyodagi gen nokaut texnologiyasiga asos solingan edi. Dunyo olimlarini hayratlantirgan bu usul genomika ilmida yangi o'simlik genlarini yaratilishiga sabab bo'ldi. Fanni xalqaro hamkorliksiz tasavvur etib bo'lmaydi. Shuning uchun butun dunyo bo'ylab olimlar xalqaro hamkorlikni rivojlantirishga harakat qilishadi. Shu o'rinda bizni markaz ham qator mamlakatlar bilan xalqaro hamkorlikni rivojlantiradi. Bu AQSh, Germaniya, Xitoy, Hindiston, Vengriya, Misr va boshqa davlatlar. Endi shu o'rinda bir narsani ta'kidlab o'tish kerakki, alohida ta'kidlab o'tish kerakki, AQSh bilan AQSh qishloq xo'jaligi departamenti olimlari bilan bizning 20 yildan ortiq hamkorligimiz bor. 2000-yil boshidan beri mablag'i 2 million dollardan oshiq bo'lgan xalqaro loyihalar bajarildi va bu loyihalar doirasida juda katta yutuqlarga erishildi. Misol, dunyoda birinchi marotaba g'o'za genomidan pitoxrom genlar oilasi klonlandi va bular strukturali va molekulyar jihatdan tafsilot berildi. Bundan tashqari, dunyoda birinchi marotaba O'zbekiston g'o'za kolleksiyasi molekulyar darajada tafsilot berildi. G'o'za genomini tafsilotlash natijasida 20dan ortiq yangi o'sha g'o'za tola sifatiga javob beruvchi genlar yoki DNK bo'laklari aniqlab berildi va buning natijasida dunyoda birinchi marotaba o'sha markerlarga asoslangan seleksiya texnologiyasi yordamida yangi g'o'za navlarining yaratilishiga olib keldi va bu ham o'z navbatida g'o'za O'zbekistonda paxtachilik rivojlanishiga katta hissa qo'shdi. 2003-yilda kelib biz xalqaro loyihalar ola boshladik va mana shu xalqaro loyihalar doirasida O'zbekiston g'o'za kolleksiyasini molekulyar tasnifi boshlandi va ikkinchi bir xalqaro loyihamizda ya'ni pitoxrom genlarini klonlash va ularni tasniflash loyihasi bo'ldi. Mana shu loyihalar doirasida yangi zamonaviy asbob-uskunalar olina boshlandi va bizda umuman paxtachilik yo'nalishida qilingan ishlardan eng katta ishlari, ya'ni dunyoda tan olinib qilingan ishlardan bittasi bu notinglik kartalashtirish, ya'ni LD kartalashtirish bo'ldi. Bunda 1000 ga yaqin namunadan DNK ajratib olinib, ularni molekulyar markerlar, SSR markerlar bilan aniqladik allellarini va mana shu 1000 ta namunani fenotipik xarakteristikalari o'rganildi. Fenotipik xarakteristika bilan qo'limizda molekulyar markerlar bo'lgandan keyin assotsiativ kartalashtirish bo'ldi va birinchi qilingan narsa mana shu LD kartalashtirishning natijalari nufuzli xalqaro jurnalda maqolalar chop etildi. Hozirgi kunga mana shu maqolamiz 300 ga yaqin ixtibos, ya'ni silkalar berila boshladi. Va 2009-yillari biz 3-4 ta maqola publikatsiya qildik va buning natijasida xalqaro paxtachilik yo'nalishida ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlari, Xitoy, Hindiston davlatlari qatoriga molekulyar qilingan ishlarimiz bo'yicha mana birinchi dunyoda LD kartalashtirma qilingan bo'lsa, konferensiyalarda bizni uje ta'kidlab o'ta boshlashdi.
Bu O'zbekistonni dunyo paxtachiligiga qo'shgan o'rni bo'yicha gen nokaut texnologiyasi yordamida paxtani polasini uzaytirganmiz. Bunaqa texnologiya hech kimda yo'q. Ya'ni molekulyar gen o'rvinda genlarni o'zgartirish natijasida pola sifati yaxshilangan. 2011-yil birinchi dalada Dormonda shu texnologiyani ko'rsata oldik. Bu ya'ni xalqaro maydonda O'zbekiston fanini rivojlantirayotganini ko'rsata berila oldik. Markazning bioinformatika yo'nalishi intensiv hisoblash usullarini yaratish va qo'llash vazifasini bajaradi. Namunani aniqlash, ma'lumotlar olish, biologik ma'lumotlarni vizuallashtirish, genlarni topish, genlar ifodasini taxmin etish kabi muammolarni hal etadi. Biologik ma'lumotlarni boshqaradi va amaliy nazariy ma'lumotlar bazasini takomillashtiradi. Markazimizda 6 laboratoriya faoliyat olayapti. Bularda tashqari 3 bo'limimiz ham bor. Va mana shu laboratoriya va bo'limlar asosan o'simliklar genomikasi bilan shug'ullanadi. Markazimizda hozirgi kunda 10 ortiq ilmiy loyihalar amalga oshirilmoqda. Ushbu ilmiy loyihalar asosan qishloq xo'jalik ekinlarini takomillashtirishga qaratilgan. Ya'ni qaysi ma'noda oxirgi yillarda hammamizga ma'lum global iqlim o'zgarishi juda ham keng ko'lamli yurtimizda muammo keltirib chiqarmoqda va mana shu muammolarni hal qilish uchun hukumatimiz tomonidan juda ko'p masalalar ko'ndalang qo'yilgan va mana shu masalalarni hal qilish uchun loyihalar shaklida shu tadqiqotlar bormoqda. Xususan o'simliklarni qurg'oqchilikka, sho'rga va ba'zi bir abiotik stresslarga chidamliligini oshirish bo'yicha tadqiqot ishlarimiz olib borilyapti. Bugungi kunda genomika va bioinformatika markazida olib borilayotgan ilmiy loyihalar asosan o'simliklar genomiga qaratilgan. Ya'ni ilgari tadqiqotlar faqat birorta gen yoki bir nechta genlar ustida olib borilgan bo'lsa, hozirgi kunda zamonaviy texnologiyalar yordamida mana shu o'simliklarni to'liq genomlarini tadqiq qilish imkoniyatlari bor. Va shu ma'noda markaz olimlari tomonidan qator genlar o'rganilgan va bular bo'yicha genetik konstruksiya tuzilgan. Va ko'plari qishloq xo'jalik ekinlarida tatbiq etilmoqda. Xususan paxtani serhosil polloq, porloq va ravnaq navlari mana shu yangi zamonaviy texnologiyalar asosida olingan. Ayni paytda markazda olib borilayotgan tadqiqotlardan biri makkajo'xorida zamonaviy kas texnologiyasini qo'llash orqali qurg'oqchilikka chidamli o'simliklar olishga qaratilgan. Ya'ni bunda hammamizga ma'lum CRISPR-Cas texnologiyasi 2021-yilda Nobel mukofoti bilan taqdirlangan. Va juda ham yangi texnologiya hisoblanadi, dunyo olimlari tomonidan tadqiq qilingan va mana shu tadqiqot orqali o'simliklarda aynan bizga kerakli bo'lgan uchastkalarni bloklash imkoniyati bor, ya'ni genomlarni tahrir qilish imkoniyati bor va natijada o'simliklarda bir vaqtning o'zida qurg'oqchilikka, sho'rga va sovuq iqlimga chidamli bo'lgan yangi makkajo'xori liniyalarini olish mumkin bo'ladi. Ushbu 6 yo'nalish laboratoriyalar asosan Transgenomika va to'qima kulturasi laboratoriyasi faoliyat olib boryapti. Bunda asosan yangi biotexnologik o'simliklar olishga qaratilgan tadqiqotlar boriladi. Bundan tashqari in vitro usulida o'simliklarni ko'paytirish bilan shug'ullaniladi. Strukturaviy va funksional genomika laboratoriyasida asosan o'simlik genomlari tadqiq qilinadi va foydali genlari aniqlab, ularni qishloq xo'jaligida qo'llash imkoniyatlari ko'rib chiqiladi. Bioinformatika laboratoriyasida esa ma'lum bo'lgan o'sha big data deyiladi. Butun dunyo bo'yicha yig'ilgan ma'lumotlar bazasida yig'ilgan ma'lumotlarni tahlil qilish orqali O'zbekistonda va xususan biz laboratoriyamizda shu ma'lumotlardan foydalanish imkoniyatlari ko'rib chiqiladi. O'simliklar chidamlilik laboratoriyasida yuqorida aytib o'tganimdek, o'simliklar bilan bog'liq bo'lgan muammolar, ya'ni abiotik va biotik stresslarga javobgar bo'lgan genlar tadqiq qilinadi va mana shu stresslarga javob beruvchi o'simliklarni lokslari va genlari aniqlanish orqali chidamli o'simliklar olish imkoniyati bo'ladi. Markerlarga asoslangan seleksiya laboratoriyamizda zamonaviy seleksiya usullari qo'llaniladi. Ya'ni biror bir belgini marker yordamida aniqlash imkoniyati bor va bu shu belgini yovvoyi o'simliklardan mahalliy navlarga o'tkazish orqali seleksiya jarayonlarini bir necha 10 yillarga qisqartirish va sifatli yangi navlar olish imkoniyati bor.
proteomika ve metabolomika laboratoriyasida mana shu olingan o'simliklarni oqsil ve metabolomlari tahlil qilinadi. Ushbu barcha yo'nalishlar markaz tashkil qilinganda ochilgan va yangi yo'nalish sifatida qishloq xo'jaligini personallashtirish bo'limi tashkil qilingan. Ushbu bo'limda har bitta o'simlikka personal yondashuv amalga oshiriladi. Ya'ni o'g'it miqdori, suv, agrotexnikani alohida o'simlik ekinlar turlari doirasida ko'rib chiqish imkoniyati bor va bu iqtisodiy samaradorligi juda yuqori hisoblanadi. Masalan, birorta paxta navi boshqa navga nisbatan farqlanadi. Ya'ni unga beriladigan ozuqa, agrotexnika va suv miqdori boshqa navlarga nisbatan farq qiladi. Va mana shu yondashuv asosida biz suv resurslarini, mineral o'g'itlarni va unga ketayotgan qator sarf xarajatlarini kamaytirish imkoniyatimiz mavjud bo'ladi. 2003-yil boshlangan ishlarning mevalaridan bittasi, ya'ni biz O'zbekiston kolleksiyasini molekulyar xarakterizatsiya qilish natijasida markerlarga asoslangan seleksiya platformasi yaratdik. Mana shu 3000 dan ortiq SSR markerlarda 1000 ga yaqin namunalar o'rganilgandan keyin ularni linkage decay deyiladi, ya'ni rekombinatsion bloklarni razmeri aniqlangandan keyin bizda o'sha markerlarga asoslangan seleksiya qila olishimiz va umuman paxtachilik yo'nalishida birinchilar qatorida markerlar asoslangan seleksiya texnologiyasidan yangi navlar yaratdi. Bu umuman dunyo paxtachiligida birinchi marta qo'llanilish boshlandi. Mana ravnaq va ravnaq ekkan navlari, tafakkur, baraka, zakovat degan navlar yaratilindi. Mana shu yaratilish natijasida mana Frontiers jurnalida mana shu yaratilgan nav postda chop etildi. Juda dunyoda bunga qiziqish katta bo'ldi. Bundan tashqari mana shu RNA interferensiya, ya'ni gen knockout texnologiyasida porloq 8 navi ishlab chiqarishga tatbiq etilib, markazda olimlarimiz qishloq xo'jaligi, dorivor o'simliklar, hayvonlar va mikroorganizmlarni genom strukturalarini o'rganish, xo'jalik ahamiyatiga molik bo'lgan qimmatbaho gen strukturalari va albatta ularning o'ziga xos jihatlarini bioinformatik tahlillardan o'tkazish, qolaversa, gen injineriyasining zamonaviy texnologiyalarini yaratishdek muhim tadqiqotlar bilan shug'ullanadi. Genomika bioinformatika markazining markerlarga asoslangan seleksiya laboratoriyasida g'o'zada markerlarga asoslangan seleksiya texnologiyasidan foydalanib, g'o'zada qimmatli xo'jalik belgilari yaxshilangan, ko'pgina belgilari bo'yicha yuqori potensialga ega bo'lgan g'o'za navlarini yaratishdan iborat hisoblanadi. Endi ushbu markerlarga asoslangan seleksiya texnologiyasining an'anaviy seleksiyadan afzallik tomonlari shundaki, seleksiyani uzoq davom etuvchi seleksiya muddatini 2 barobarga qisqartirishi bilan afzal hisoblanadi. Shu bilan birgalikda o'sha navni yaratishda sarflanadigan resurs tejamkor hisoblanadi. Endi ushbu texnologiyaga asos solinishi uchun katta tadqiqotlar amalga oshirilgan. Ushbu tadqiqotlar 2003-yildan 2009-yillargacha olib borildi xalqaro tadqiqotlar doirasida va buning natijasida 20 dan ortiq DNK markerlari aniqlandi. Shu O'zbekistondagi 1000 ga yaqin g'o'za namunalarini orasidan 20 dan ortiq g'o'za namunalarida tola sifat belgilari bo'yicha marker belgilar aniqlanib, ular amaliy seleksiyaga qo'llash uchun tavsiya etildi. Va ushbu tadqiqotlarimiz natijasi 2009-yilda amalga oshirilgan bo'lsa, 2009-yildan boshlab biz birinchi bo'lib shu g'o'zada markerlarga asoslangan seleksiya texnologiyasining amaliy tajribalarini amalga oshira boshladik va oradan shu 4-5 yil vaqt o'tib biz bir qator g'o'za navlarida tola sifati yaxshilangan va shu bilan birgalikda shu oldingi hosildorligini saqlangan g'o'za navlarini yaratishga erishdik. Xususan bunday navlarimizga mana bugungi kunda respublikani bir qator viloyatlarda ekilayotgan ravnaq 1, ravnaq 2 g'o'za navlari ni misol keltirishimiz mumkin va ushbu navlarimiz masalan ravnaq 1 navi Anjon 35 g'o'za navi bilan shu germoplazmadagi tola sifati yuqori bo'lgan, tola pishiqligi yuqori bo'lgan L141 g'o'za liniyasini o'zaro duraganlash yo'li bilan yaratilgan. Endi yaratilgan yangi ravnaq 1 navi Anjon 35 navidan afzalligi shundaki,
tolanın uzunligi ve pişiqligi sezilarli derecede yaxshilangan. Shu bilan birgalikda tolanın ingichkaligi ham yaxshilangan. Shu bilan birgalikda ushbu g'o'za navida hosildorlik xuddi anja 35 va hattoki undan-da yuqori bo'lgan genetiklarni tanlash asosida ushbu ravnaq bir navi g'o'za navi yaratilgan. Xuddi shuningdek g'o'zaning navbatdagi shu mas texnologiyasi bilan yaratilgan navlarimizga bu ravnaq 2 navimiz nimso keltirishimiz mumkin. Ravnaq 2 navimiz mehnat navi asosida şu germoplazmadagi g'o'za namunasi, ushbu g'o'za namunamiz ham tola sifat yuqori bo'lgan namunani duragaylash yo'li bilan hamda markerlarga asoslangan seleksiya usullarini qo'llash orqali ravnaq 2 navimiz yaratilgan. O'zbekistonda genomika va bioinformatika fanlarining rivojlanishiga qaratilgan e'tibor natijasida bugun markazi dunyo fanida o'z o'rniga ega nufuzli ilmiy maktab shakllandi. Shuningdek, keng miqyosdagi xalqaro ilmiy aloqalarga ega bo'ldi. Yo'l osmonda emas, yo'l yurakda. Shunday ekan, ilm-fanga ham yurakdan kirishgan olimlargina yuksak natijalarga erishadi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.